Man senga mandan so'rab yegin deganmidim? Voy. O kampirshoh, manga qara. Ko'z yoshlaringni borib o'g'illaringga ko'rsatasan. Ha aka, ha, kelavering, uyga keldim. Adasi, assalomu alaykum. Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Qon bosimlari oshib, yana yiqilib tushibdilar. Ona, issiq kuni ko'p yurmasa, doringizni ichib muzdek xonada yotsangizchi. Manga qara, xoron ochib ketdi, choy tayinla, akam ham kelyaptilar. Xo'p bo'ladi, adasi. Ukam! Ona? Sizga nima bo'ldi? Turing, o'tirib olaylik, keling. Turing, ona. Ukam! Keling, ona, bu yoqqa o'tirib oling. Ha, sekin. O'tiring, ona. Ha aka, Manga qara. Ha, tinchlikmi, aka? Nima bu ahvol? Onamga qaramaysanmi? Xotining qayerqa qarayapti? Ha aka, shunchalik mehribon ekansiz, xotinchingizdan qo'rqmasangiz, olib ketib boqing ana uyingizda. Bolalarim. Undan ko'ra mani qariyalar uyiga olib borib topshiringlar. Bolalarim. Man sizlarni ne niyatda bir ko'z bilan katta qildim. Lekin qarigan chog'imda sizlar mani xor qilyapsizlar. Farzandlarim. Ota onangizni menga o'xshab hech qachon xor qilib qo'ymanglar. Magar qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yayliq zarastonang topilmay.